Grand Theft Auto 5 yoki qisqa qilib aytganda GTA 5 o'yini 2013-yilda Rockstar kompaniyasi tomonidan chiqarilganiga qaramasdan, hozirgi kunga, ya'ni 2023-yilga kelib ham ko'pchilik odamlar tomonidan sevib o'ynaladi. Los Santos shahridagi ba'zi bir joylar haqiqiy hayotdan olingan haqida bilasizmi? Sizlar bilan birga Oshpan Hello 23 TV kanali. Try to be a good person. Shouldn't you wear a bell around your neck? You wanna get slept, fool? You ridiculous.